Shu yil 15 aprel kuni Telegram ijtimoiy tarmog'idagi Namanganliklar kanalida Jiguli rusumli davlat raqam belgisi 50Z307LA bo'lgan avtomashina egasi aeroport qatnov yo'lida og'aynilari bilan to'planib drift uyushtirgani aks ettirilgan videolavha tarqalgan edi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan holatni o'rganish ishlari davomida ushbu avtomashina Namangan shahrida yashovchi fuqaroga tegishli ekanligi, biroq ushbu holat karantin vaqtida emas, 2019 yil noyabr oyida sodir etilganligi aniqlandi. 23 noyabr kuni mashinalarimiz bilan ozgina qiziq holda qilib, mana shu voqealar bo'lib qoldi. Sizlardan so'rab qolaman, bu narsani takrorlamaysizlar. Bu narsa to'ydan 5 yil oldin, karantin mahaldan 5 yil oldin bo'ldi. Ozgina qiziq holda qilib qo'ydi. Sizlardan iltimos qilaman, bu narsani takrorlamaysizlar. Holat qachon bo'lishidan qat'i nazar haydovchiga nisbatan chora ko'rilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yigitlarning ushbu qilmishlari ortidan ko'ngilsiz hodisa ham kelib chiqishi mumkin edi. Ko'rilgan chora esa ko'pchilikka o'rnak bo'lsa ajab emas.